Bu o'rmon ustida la'nat yotibdi. Bu yer jodugarning qaramog'ida va bu yerni arvohlar makon qilib olgan. Bu o'rmondagi barcha tirik jon borki, hamma unga bosh egishi kerak. Siz uni ko'rmaysiz, ammo u sizni ko'rib turadi. Kuchuk qochib ketdi. Falokat isini sezib qoldi. Uni esingdan chiqar. Ovchi sen emas. Aksincha, sen o'ljasan. Jodugar yovuz arvoh Satorni jo'natib yubordi. Seni olib kelish uchun. Yangi afsonani kutib olishga tayyorlan. Blerlik jodugardan so'ng. Arvohli o'rmon Sator. Kino 16 sentyabrda.